Nizomul Mulk madrasasini ochib madrasada hamma ta'minot qilib qo'ygan. Nizomi ham 30 zo'r bo'lgan. Men hajam 30 katta zo'r men hajam katta ulamolar qo'ygan mana shu. Ulamolarni ham oylik bilan ta'minlarkan. Talabalarni ham ta'minlarkan. Ham umuman tekinga kirib o'qib, tekinga kirib o'qitar ekan hamma. Endi hech kim sarf qilmaydi. Hammasini podsho ko'tarar ekan. Ochgan madrasasini samarasini bir tekshirish uchun borib talabalar bilan gaplashdi. Yosh-yosh talabalar endi. Sen kimsan, palonchiman? Nima uchun kelding, ilm olgan? Nimaga ilm olyapsan? Endi dadam qozi bo'lgan ekan, men ham qozi bo'lishim kerak. Sen nimaga kelding? Men keldim. Ilm olgan. Nima uchun kelding? Ilm olish. Ilm olib nima qilasan? Muftiy bo'laman. Nimaga muftiy bo'lasan? Ha, muftiy bo'lsa, hammaga gap o'tadigan katta odam bo'ladigan mashhur bo'ladi. Sen nimaga kelding? Men opadam katta muftiy bo'lgan ekan, onam sen ham muftiy bo'lishing kerak deydi. Sen nimaga kelding? Ulamolarni ko'rsam, hammasi hurmatli ekan, men ham hurmatli odam bo'laman. Qarasa, oxirat yo'q. Aytibdiki, biz debdi shu shuncha pul sarflab, shuncha harakat qilib, shu dunyoviy maqsaddagi odamlarni dunyolar ham tayyorlayapmiz, qani oxirat? Qani ixlos, qani Alloh? Yopinglar madrasani, kerak emas buna madrasa debdi. Bunaqa ulamo bizga umuman kerak emas, bizga oxirat kerak bizga. Deb chiqib ketyapsa, eshigini darvozani oldida bir bola g'ulom deydi, 10-12-13 o'tirib kitob mutolaa qilyapti. Ha bolacha, kimsan? Isming nima? Muhammad. Nimaga kelding? Ilm olgan. Nima qilasan ilm olib? Lafzlar aniq esimdami, ma'nosini aytaman. Bildimki, Alloh subhanahu va taolo insonni o'zini tanish va o'ziga ibodat qilishga yaratibdi. Allohni tanishga ham, unga to'g'ri sig'inishga ham ma'rifat kerak. O'shani o'rgangan keldi. Desa bo'ldi, madrasa qolaversin, mana shu bola yetadi degan. Mana shu bola uchun hammani ta'minlaymiz degan. Mana shu ilm olish uchun ta'minotga to'g'risi. Shu Imom G'azoliy bo'lgan dedi.